O'zbekistonda hokkey sport turining rivoji va ommalashishiga hissa qo'shgan bir qator rossiyalik hokkey fidoilariga Toshkent shahridan uylar berildi. Xabaringiz bor, 2019-yilning mart oyida poytaxtimizda Humo Arena ko'p tarmoqli muz saroyi ish boshladi. Saroyning ochilish marosimida davlatimiz rahbari yurtimizda figurali uchish, freestyle, hokkey kabi qishki sport o'yinlarini rivojlantirish bo'yicha vazifalar berdi. Buning uchun Rossiyaning mashhur sportchilarini jalb qilish lozimligini ta'kidlab, ularga uy berishni va'da qilgandi. Prezidentimizning ushbu va'dasiga binoan rossiyalik afsonaviy hokkey ustalariga uy kalitlarini topshirish marosimi o'tkazildi. Dastlab Dream City'de qurilgan uylarning qurilishi va qulayliklari xususida videorolik namoyish etildi. Dream City Development uylarni qurish ishlari ikki yo'nalishli loyiha asosida amalga oshirilmoqda. Birinchi loyihamiz tugallanib, barcha uylar sotib bo'lindi. Ikkinchi loyihamizda esa ozgina tugallanmay qolgan ishlar bor. Hokkey ustalariga qurib bitkazilgan uylardan taqdim etyapmiz. Uylarimiz 8 qavatli. Sportchilarga taqdim etayotgan uylar esa 5-6 qavatda joylashgan. Marosimda 4 nafar hokkey ustasiga 2 xonali uylarning kaliti tantanali ravishda topshirildi. Поверьте, для нас всех это очень волнительно, потому что такое мы, в общем-то, при таком событии мы присутствуем первый раз в жизни. Спасибо вам за это, и я думаю, что мы здесь будем не один раз, не два и не три, и мы будем чаще намного чаще встречаться. То, что мы накопили большой опыт, мы постараемся передать вашим молодым, молодежи, взрослым и подрастающему поколению. Спасибо большое. Вы можете рассчитывать на нашу поддержку в любой момент, в любое время. Звонок, и мы уже здесь. Спасибо вам большое. Marosimdan so'ng sportchilar Dream City'da qurilayotgan uylar bilan tanishish barobarida o'z uylarini ham ko'rishdi. Gulnora Qoraboyeva, Rahmatilla Qudratov, yoshlar. Endilikda majburiy ijro byurosi xodimlari uchun har oyda 2 marotaba madaniyat maskanlarida ma'naviyat darslari tashkil qilinadi. Bu o'z navbatida xodimlarning ruhiyatini ko'tarishga xizmat qilsa, ikkinchi tomondan ish unumdorligiga hissa qo'shishi mumkin ekan. Mazkur tashabbusni birinchi bo'lib byuroning Toshkent shahar boshqarmasi boshlab berdi. Bugun majburiy ijro byurosining Toshkent shahar boshqarmasida 540 nafardan ortiq xodim faoliyat yuritadi. Erta tongdan kechgacha doimiy ravishda bahsli vaziyatlar, urtupolonda ishtirok etish, kechga borib esa bu hodisalarni qog'ozga tushirish har qanday xodimning asab tizimiga ta'sir ko'rsatishi tabiiy hol. Ana shunday holatdagi xodimlarning O'zbek Milliy Akademik Drama Teatrida 2 soatdan ortiq vaqt bo'lishi va u yerdagi ma'naviy merosdan bahra olishi ular kayfiyatining ko'tarilishiga yaxshigina hissa qo'shdi. Mehmonlar dastavval O'zbek teatrining 150 yilga yaqin tarixi bilan tanishdilar. Muzeydagi eksponatlar ular uchun yangilik edi. Boshqacha bir taassurotlar bo'yapti. Negaki biz ishlaymiz, boshqa qilamiz, lekin mana shu 2 soat davomida hamma bir charchoqlar esdan chiqadi. Odam bir boshqacha bo'ladi. Shu bilan birga jamoaviy tushganini o'zini gashti bor. Xudo xolasa mana ko'rdik, tepada muzeylar bor. Muzeylarni ham tomosha qilib chiqdik. Odam bir miyadan bir maza qilib dam olgandek bo'ldi. Xudo xolasa bundan keyin ham ko'p kelib, oila a'zolarimni ham olib tushish niyatidaman. Yaxshi dam olsa, odam keyingi ish faoliyatiga ham ta'sir bo'ladi deb o'ylayman. Xudo xolasa keyingi haftadan yaxshi kayfiyatda ishga chiqamiz. Huquqni muhofaza qilish organlari xodimlarining tez-tez madaniyat maskanlariga kelishini madaniyat sohasi vakillari ularning xalqqa yaqin bo'layotgani bilan izohlashdi. Huquqni muhofaza qilish idoralari vakillarining shu san'atga yaqinligini qanaqa baholaysiz? Judayam a'lo baholayman avvalambor. Men ko'rinishim uchun uzr so'rayman, chunki hozir spektakl boshlanishi kerak. Shuning uchun avvalambor shunaqa san'at sevar odamdan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Shunchalik ularning ishlari ko'pki, yozuv chizig'i bor, boshqasi bor, hujjatlari bor, u biron bilan suhbat bor, uni borib yana ko'ndirish bor. Shu narsalardan ortib yana spektaklga kelishligi bularni. Ayniqsa huquqni himoya qiluvchilarni organlari shunaqa san'at sevarligi bizni quvontirdi. Tadbir davomida namoyish etilgan turmush tashvishlari, oila muammolarini hal qilish kabi holatlarni o'zida aks ettirgan Ko'ngil deb nomlanuvchi sahna asari yig'ilganlarni ma'naviy xordiq chiqarishiga hissa qo'shdi. Nodirbek Shamsiddin, Nodir Xolmatov, yoshlar.